Ko'plar meni yaxshi taniydi. Siz bilgan o'sha tishaman. Ikki gapning biriga oshna. Tuxumda yana kulgu qo'shaman. Ergashib men dadamga doim. Kuldirishga beraman ko'mak. Hech ajratib bo'lmas bizlarni. Dadam tuvak men esa sumak. Menga qara, agar pulni vaqtida joyiga qo'yib qo'ymasang, aytib qo'yay, yana ustiga foiz qo'shaman, tushundingmi? Sen men bilan o'ynashyapsanmi? Menga qara, hammasini joyiga qo'yib, mahallaga borib sharmandagini chiqarma, tushundingmi? Sen meni kim deb o'ylayapsan? Hey. Uyat bo'ladi, nima baqiryapsan? Voy. Yaxshi qani? Assalomu alaykum, onajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'tir. Sen kız basılmadın ya. Sen kızım yerge tek. Yerge teksen basılasın. Ne yerge tek yapman ki? Kimge? Koşunuz Adilge. Adilge mi? Yakşı bu maddi de. Ne mage? O adil ozi yetim bulsa. Hiç hayırda işlemese. Bazı durgun külünü kursa. Yana üstüge ayağa sınıp nagıran bu pagan bulsa. Men uchun u narsani ahamiyati yo'q. To'g'ri, sen uchun ahamiyati bo'lmasligi mumkin. Lekin yana sen unga yerga tegadigan bo'lsang, shuncha ko'rgan azobi yetmasmidi unga? Kim? Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum. Kiring. Ana sohib to'laymchisizmi? Kiring. Kening. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Kening. Sizni rosa maqtashgan edi. Shunga qo'limga oyog'im olib yugurdim-da. Kening. Iltimos, menga yordam bering. Xo'sh. Men hayotimda bir bunday tubdan o'zgartirmoqchiman. Shu 180 gradusga. Gapiravering. 180 gradusga o'zgartirmoqchiman. Ozmoqchiman. Ha. Sizda noyob usul bor ekan ozdirishga. Yordam qiling. To'g'ri eshitsiz. To'g'ri adresga kelibsiz. Men sizni ozdiraman. Mana meni ozdirish uslubimni bilasizmi? Har bitta klient bilan alohida ishlaganim uchun men mana shunaqa. Yo'q. Individual. Individual. Mana siz bir oyda necha pul topasiz? 6 milyonlar topaman. Zo'r. Demoqchimanki, mana siz ozishingiz uchun 6 million to'lov qilishingiz kerak. Bir oy sizga 6 million to'lasam, keyin men qanday yashayman? Nima yeb ichaman? Yo, och qolaman-ku. Qiziq odam ekansiz. Ana bizni tavolash usulimiz mana shu mohiyat shunda. 100% garantiya ozdiradi. Kechiring. Alo? Ha, o'rtoqjon? Ha! Somsaga boramiz. Undan chiqib zo'r manti bor ekan. Manti, voy xonim ham zo'r, voy ichida go'shtlari, voy dummalari silkinmagan xonimlar yeb kelaylik. A, boraman hozir, yarim soatda. Sizni o'zingiz ham uslubingiz ham menga yoqmadi. O'zingizni ostiring oldin. Bekor 6 million dedim-da. 3 million desam bo'lar ekan. Qo'ldan chiqdi. Lekin buni bu yeyishiga, buni bu ishtahasiga 6 million ham kamo. Assalomu alaykum boshliq. Va alaykum assalom. Yangi haydovchi senmisan? Xuddi shunday. Ha, yaxshi. Isming nima? Qo'chqorov. Men sendan ismingni so'rayapman. Isming nima? Boshliq, familiya bilan murojaat qilavering. Qo'chqorov.
Ey, sen başlık adam mısın? Ben senin familiyayı bile çakıramam. İsmini de et yapamıyorsun. İsmini de et. Canım. Canım? Labayı doğruca Ergeç çakırdınız mı? Yok yok, labayı doğruca çakırmam. Benim orada şurası kılıyorum. Sinem canım. Katıbeyim canım. Öyle hatırlam canım. Neydi? Kuş karıf. Hayda kuş karıf maşinayla. Hoppalat. Karmen. Kızım bir oydan beri kutama. Ava sesi hiç uçuyor. Yakşı mı sen? Bu kadar iyi yakşı mı? Yakşı mı? Yakşı mı? Kıyneş mi yaptın mı sizi? Yo yo. Kızım puliyle var mı? Ha var pulumuz. Ha? Gece kimler izin orası? Beş mi pul daha aldık ya? Şu seriyanı kur bir yıl adız mı? Ana kurduz mu? Ay onlara kançalık yiyin. Siz bitti seriyasını kur, şunçalık yığılı yapsız. Ama bunu 203. seriyalarını kurmak bence. Siz bitti seriyasını boş bir olmadınız. Yani uyda oturup mazakım seriyan kurasam dediniz. Bana mazamış o. Bana kan bulamaz. Keşke bu arada. Bana kan bulamaz şunu kur yapınca. Kurduz. Bana kançalık yığılıkını kurduz mu? Sevara barış da buldu. Bu kino bu serial. Karay kançalık sabır toqatli men karay. Baqib turing. Men bu serialni bir o'zim ko'raman. Qolinglar yordam so'raman. Men hech kim meni yig'lagan paytim meni ko'zimni ko'tarmaydi, dalda bo'lmaydi. Qaraysa, ko'rdingizmi ayollarga kançalık qiyin. Men zaqim serial ko'ryapti deydi. Masal ekan. Masal ekan. Nima yib o'tiribsizlar? Biz edim o'tiribmiz. Vay. Hadi sen yaxşı mısan? Sağlı yaxşı mı? Hə, rahat. Allah yaxşı. Vah, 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 vah. Oh, Allah. Ha, küçədə oturubsan. Ha, keç bula yaptı. Kəlinə bir çıraqlı ovqat qıldırıb dasxalda ovqatı otursan bolmaydımı? Uyda nima qılaman görə? Özüm yalğız bolğandan ki, oturubman küçədə, ötkən getkənlərin tamaşa qılıb, gəbot. Nima yalğız bolsa, kəlinci, kəlin qayırdı. Kelinini onasınınki ketkizib yubordim. Jag'itmaydi. Uni olib ber deydi magazindan. Buni olib ber deydi. Yo unday qilsam bunday deydi, bunday qilsam bunday. Oxiri bora onaniki dedim. Xotin bo'lgandan keyin olib ber deydi. Xotin bo'lgandan keyin manga qiladi. Ya xotin degan tili bordi. Xotinni jag'itmaydi, xotin chunki. Ey ahmoq. Nima senga gapirmaydigan xotin kerakmi? Qaydan topasan xotinni? Ve gapirmaydigan kerak. Tili jag'i yo'q xotin menga kerak. Bo'ldimi? Ye? Baxting bor ekan sen bolam. Ve bitta bo'ldi shunday. Lekin bitta bolashasi ham bor. Agar xubsang, biron og'zing gap chiqmaydi. Yuzingga qaramaydi, qaramaydi. Faqat yerga qarab turadi. Ye. Shunaqa sen bo'larkanmi? Ko'zingga tik qaramaydi. Agar xub desang, ko'rsataman. Lekin men gaplashmayman. O'zing gaplashsan. Ya ola bo'lishi mumkin emas, e? Ya bo'ldi shunaqa. Bo'ladimi? Bo'ladi. Lekin bitta sharti bor. Menga bir choyxonada zo'r ziyofat berasan. E, choyxonami, ziyofatmi? Ziyofat sendan aylasin, jora beshni ber, e? Ja, yerib kelsang, biron bir sarpo qilib bersang, nima deymiz? Sarpo ham qilib beraman. Bo'lmasa, qovunni uyga tashlab chiqay. Ha, sen tayyor tur, hozir kelaman. Yo'q, mayli. Ya do'stim, sarpoga gap yurdikim. O'zimni razmerim ekan. Yaxshi kunlaringga kiy jora. Ve keyin ovqatga ham mazza qildim, bor-ku. Voy, shashlik kekam yo'q. Xursand bo'ldim. Jazga mazza qildim. Men ham vadamda turaman. O'sha senga ko'rsatdim, nega yot ko'rsataman? Yuru. Ha. Yo'q, ke. Ke. Ke do'stim. Qayerda? Mana. Mana o'sha yo. Ana bolachasi. O'zing gaplashsa, men gaplashmayman. Yaqinroq borib gaplash. Ye? Bu. Hey! Hey! Kel, yaxshi misan? Keling, nima uchun? Qovliqmasang. Asabim buzilib, yuragim siqilib, aday tamom bo'lyapti. Ay, nima bo'ldi, tinchlikmi?
Tinchlik emas. Erim xiyonat qilyapti menga. Asabim buzilib, uyqusizlik. Xiyonat qildi? Ozib ketganingni qara. Ha, ozdim. 20 kiloga ozib tashadim. Ovqat yemadim, ishtaham bo'g'ildi. Qara, erim xiyonat qilganini qara. Mendek bir go'zal ayolga ham xiyonat qiladimi? Meni nima aybim bor ekan? Xiyonat qilayotgan bo'lsa, ajrash, nima qilasan? Kallang ishlaydimi? Hali ajrashmayman. Mana yana bir 10 kilolar ozib olay. Ana undan keyin tashab ketaman. Go'zal pari do'xtari bo'lib. To'g'ri. Voy, nimaga 5 ta bo'ladi? Okey, mana 1, 2, 3, 4 ta. Voy, men o'zim bilaman-ku, nechta yasaganimni. Yo'q, dadam uyda yo'q, ko'chaga chiqqan. Qanaqa tushunmagan odamsiz, hozir shoshmay turing, boshni ham achib yubordingiz. Aka, mana nechta yashaganim o'zim bilaman-ku. 3ta oynali, 4ta oynasiz, 2ta eshik. Ha, og'zimda noshim bor. Lekin dadam bilmasin, dadam bilsa o'ldiradi, aka. Boshyan lekin juda achchiq, aka. Hop. Hosh. Ha. Ya, unaqa emas, aka. Nima gaplashyapsan? Dada, qo'rqitib yubordingiz-ku, mijoz bilan gaplashyapman. Qo'rqma. Mashinadan narsalar tushdi, tez bo'l. Tez mashinadan narsalar tushdi. Xo'p. Ko'ylagim almashtirib chiqay faqat. Kelmadi. Oshir bir-biringa. Ot tep. Yugur orqadan yugur deysanmi? Qusani bermaydi, bermaydi. Qara bir-biringa yordam ber, oshir. Oshir sherigingga tep. Ot tep, 11 7 ga tepmaysanmi? Ko'zingni oldida turibdi. Ot tep. Shunaqa galvas bo'lasanmi? Yugur. Ko'pdan tashla yugur. Aytganda sonda o'yin. Lekin darvozadan. Yugur barattaga qarab yugurmaysan. Oshir, oshir bir-biriga oshir. Mana qarang, mana qarang. Ey, bu futbol o'ynayaptimi? Tennis o'ynayaptimi? Namoddan uzunmi? Ey, bir katta otamni ketgandan bir darvozada bitta mana deb kapton deb chiqmasang. Ana ko'rding, Fotinjon, ana ko'rding. Ozgina kuchli. Fotinjon, chalib. Birinchidan yarmini ko'ryapsan futbolga o'xshaydi. Erkaklar buni 90 minutlab ko'rib ketadi. Qancha asab bo'lamiz, qancha nerv bo'lamiz. Shu uchun ham erkaklar kam yashaydi, ko'rdingmi? Qanaqa asab bo'lishimiz kerak? Qanaqa nerv bo'lishimiz kerak? Bo'l. Bittagina to'pga 24 ta odam yig'iladi. Nahotki yetib kelmaydi. Nahotki yetib kelmaydi. Tep olmaysan. Tep olmasang oyog'ingga chop tashab qiyichiqmasan. Nima ko'rmasan bitta joyda tep olmaydi. Nima yo tep olmaydi, gollar olmaydi. Nog'oniga bittagina gol urilmaydi. Qani mana ochib bilan ketib kelay, qarang. O'zi bilan qaradi. Assalomu alaykum, amak yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yarim soatdan beri mana shu ko'cha turibman. Bir manzilsiz yuradim, hech kimni ko'rsatay demaydi. Qanaqa manzil? 72-chi dom qayerda bilasizmi? Sizga. Ha. Ushlada. Bering. Suvingni ber. Mana. Ushla. May. Ushla. Bering. Vo. Vo, issiq yondayapti ya. U odam suv oqib ketyapti ya. Ha, issiq ekan. Vo. Yetmiş ikki mi? Ha, ha. Yürü de benimle.
Qo'ylar, qarang. Yigitmisan o'zi? Ya, og'ir ekanlar. Inqillamay. Ozgina qoldi, ozgina qoldi, ozgina. Bor, top. Ber. Ola aka. Ber. Shu 72 dom. Ma. Ukajon, to'g'risini aytsam, men ham degan mehmonga kelibman, bu yerda emasmi? 72 dom bilmayman. Nima? Yo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xormang, o'g'lim. Ha, dada, tinchlikmi, kayfiyatingiz yo'q? Mijoz yo'q, o'g'lim. Tirikchilik ham yo'q. Endi bu kishda qanday kunimizni ko'ramiz, shunga hayronman. Shishsiz. Shudirbarim Makka origa o'xshaydi-ku. Ha, dada, bugun kayfiyati zo'r. Zo'r bo'lib turibdi, o'g'lim. Nima qatib odam ko'p bugun. Zo'r bo'ldi. Kerakmi? Kerak. Qani? Kerak. Xo'sh. Qayda? Qaysi yo'nalish? Toshkent Buxoro. 66-chi poyezd. 66 jo'nab ketdi, 20 minut bo'ldi. Jo'nab ketdi. Ha? Kech qoldinglar. Aha. Ko'rdingmi, ey? Yaxshi ham taksida keldik. 20 minut kechikdik. Agar seni gapdan kirib avtobusga o'tirganimizda 1 soat kechikarkan. Xo'sh. Araba kerakmi? Buxoroga shu borib qo'ysang kerak. Buxoro bo'lsa, bu aravaga o'tamiz. Nega? Abu Samarqandigida
Ko'plar meni yaxshi taniydi. Men siz bilgan o'sha tishaman. Ikki gapning biriga oshna. Tuxumda yana kulgu qo'shaman. Ergashib men dadamga doim. Kuldirishga beraman ko'mak. Hech ajratib bo'lmas bizlarni. Dadam tuvak meni sasu.